Xurrakchi. Bugun payshanba, bilasan, a? Qornim juda och. Kir, oshxonaga. Shunaqa gaplar, oyijon. Voy. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Assalom. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, kuyov bola? Yaxshi keldingizmi? Keling, kiring. Ich ich ichkarida kim edi? Ha, u ichkarida opam. Qo'shnilarni qilishga yordam bering. Opang? Opam. Haligi uyda hech kim yo'qligi uchun chaqirgandim. Siz sizlar o'tirib turinglar, men hozir. Zo'rg'a kelgan. O'tiring. Aytim, qo'ying, o'tiring. Shunaqa gaplar.